بسم الله الرحمن الرحيم. هممزگا معلوم که بر وقتلر دینمزدن خلقمز جدا ازاقلشکن نماز اوقش، روزه تتش، باشقا عبادتلرن قلدگارلر جدا کمیگن اده. لیکن بندن 17 یل، 20 یل اوندن ارتق از وقت ده خلقمزن دینگه قیتش جریانی یخشی بر طرزده باشدنده. نماز اوقیدگارلر هم، روزه تتدگارلر هم، زکات بریب حج قلدگارلر هم انچگینه بولیب کوب نرسلرنی اورگندیک. انا شو جریانده بعضی بر مخلص کشیلرمز خوب نماز اوقیدیک، روزه تتدیک، حجگه هم باریب کلدیک، زکات نیم بریبمز، اینده نمه قلمز دیگن سوالرنی بریشنی باشلشده. بعضیلری آدملر نماز اوقسه هم منرسه یخشی بولیب کتده دیب اویلگنه دیگن. لیکن نماز اوقوب تورب یالغان گپیرگانلار هم بار. نماز اوقوب تورب بیروونی الدب کتیرگانلار هم یوق امس. روزه توتسه اخلاقی یخشی بولادی در ایدیک، لیکن روزادن چیقیب اولگی حالیگه قایتیتگانلار هم بار. حجگه بارسه آدم جودا باشقاچا حالیگه تشیب قالادی دیب ایتار ایدیلر. حجگه باریب کلیب قایتگندن کیین حجدن اولگی حالینی یانه داوام ایتتیریتگانلار هم بار. برگه مسجدگه کریب یانمزده تورب برگه سجده قلیب نمازونی اوقوب چیقیب یانه بیر-بیریمیزنی الدایتگانیمیز هم یالغان امس. بو حالتلرنی قانق قلیب تشونمیز دیگن سوالر کوپایدی. انا شو پایتلرده بیز ایتدیکی فقه ایکی خیل بولادی، ظاهری و باطنی، سرتقی و ایچکی. نماز اوقیتگنده تهارت قلیشنی، کیم‌نی، بدن‌نی، نماز جاهلی‌نی، پاکلشنی، قبله‌گه یوزلنشنی، قیامده تورشنی، قلاق قاقب تکبیر ایتشنی، رکو و سجودلرنی اورگتادیگان فقه، ظاهری، تشقی فقه، یعنی که انسان‌نی، اعضالرینی، عبادت وقتیده قنداق توتوشینی اورگتادیگان فقه. انا بولارنی یخشی اورگندیک. نمازنی رکتلرنی اورگندیک، یقیلیب تورشینی، سجدسینی، رکوعینی، قیامینی هممسینی اورگندیک. روزانی هم همه طرفینی اورگندیک، لیکن هممسی سرتقی نرسالر ایدی. ایندی ایچکی فقهگه، داخلی فقهگه نوبت کلدی. ایندی اینن شو نمازنی اوقیتگنده قلبنی قنداق توتامیز. قیامده ترگانمزده قلبمز قای درجه ده بولش کرد، رکوده سجوده خنده بولش کرد، روزه تتیتگانمزده ایچکی دنیامز قایسی حالت ده بولش کرد، حج قلشده باشقه ده بز اخلاقمزده خنده اوغلیمز، قلبمزده کرلیکلر بوسه اونو خنده اخشید کزمز، قلبمزگه یخشی اسلامی صفتلرنی خنده جایلیمز، بولر علاقه ده بر علمده. بونه ایچکی فقه، روحی تربیه دیلده. انا شو عبادتلرنی ماهیتی هم شویرده، قیمتی هم شویرده. شو نیت بلن اوتگان یلی روحی تربیه دیب اتالگن ترکم صحبتلرمزنی باشلادیک. انا شونده روحی تربیه علمی نمه، اونین تاریخی قنده کچگن، بو علمنین باباکالانلری مشایخلری کملر، بو علم قیسی ساخده سوز یورتده. انسانن قلب پاک، اخلاقی سیقلنگن بولشی اچون عبادتلرنی تتگن اونن قنداق، شو قلب پاکلیکنی ساقلاب تورش اچون بنده نمالرنی قلش کرد و اوندن کیین قلبگه جایلشیب قالگن یمانلیکلر، رزالتلر، بدخلقلیکلرنی، درد کسلیکلرنی قنداق قلب کتکزلده، قنداق قلب davolanadi. Bularni o'rgandik. Avval undan ortiq til ofatlarini o'rgandik. Yolg'onchilik, chaqimchilik, bo'xton, aldamchilik, birovni g'iybatini qilish kabi ko'p narsalarni shundoq oddiy aytmasdan lug'atdagi ma'nosi, ruhiy tarbiya mashoyixlarining ta'rifi, mashu masala Qur'onda qandoq kelgan, sunnatda qandoq kelgan, bularni kelib chiqish sabablari nima va ularni davolash qanday bo'ladi
o'rganib chiqdik. O'sha suhbatlarni davom ettirib, bu yil ham oxiri shu tozalanish, ya'ni poklanish deb atalgan qismini tugatib, endi ikkinchi qismga o'tdik. Poklangan qalbni endi nima bilan to'ldirish kerak? Ana bu narsani tiklanish deb ataldi ikkinchi qism va shu insonni musulmon shaxsiyatini tiklash. Uning qalbida doimiy turib harakat olib boradigan go'zal sifatlarni maqom darajasiga aylantirishni mashoyixlarimiz qay tarzda yo'lga qo'yganligini asta-sekin, asta-sekin aytib kelyapmiz. Ana bir necha maqomlarni aytdik. Ularni o'sha lug'aviy ma'nosini, ilmiy ta'rifini, Qur'onda zikr qilinganini, sunnatda zikr qilinganini, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bunga qanday o'rnak bo'lganlari, sahobalarning holatlari, ana shu yaxshi sifatlarni jalb qiluvchi omillar nimalardan iborat, ularning foydalari nimadan iborat, ularning darajalari qandoq, asta-sekin, asta-sekin aytib kelyapmiz. Alhamdulillah, mana bugungi suhbatimizda biz ana shunday har bir mu'min musulmon inson uchun lozim va lobud bo'lgan, farz va vojib bo'lgan va eng asosiy maqom bo'lgan Alloh taoloning muhabbati deb atalmish maqom to'g'risida so'z yuritmoqchi bo'lib turibmiz. Alloh subhanahu va taolo bu ishni o'zi bizga oson qilgan bo'lsin va hammamizga manfaatli bo'lishini nasib etsin. Muhabbat so'zi arabcha so'z bo'lib, hub deb atalmish arabcha o'zakdan olingan. Bu so'zning lug'aviy ma'nosi, lug'atdagi ma'nosi bir narsani lozim tutish va sobit bo'lish deb ataladi. Ya'ni bir shaxs ikkinchi bir narsani muhabbati shunga tushib qolsa, shuni lozim tutadi. Bizi soddaroq qilib aytganda yopishib oladi. Mahkam shunga yopishib oladi. Va ana shu mavqifida sobit turadi. Azgina turib boshqaga ketib qolsa, u muhabbatli bo'lmaydi. Mahkam yopishmasa ham muhabbatli bo'lmaydi. Ana shu narsani lug'atda muhabbat der ekan. Bir narsani lozim tutish va o'sha lozim tutishlikda sobit bo'lish. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz, qalblar tabobatining tabiblari muhabbatni ta'rifida ba'zilar aytadilarki, muhabbat qalbning o'ziga yoqib qolgan narsaga, foydasi bor deb gumon qilgan narsasiga moyil bo'lishidir. Qalbga bir narsa yoqib qoldi. Shundan menga manfaat chiqadi degan umid bo'ldi. Shunga moyil bo'lib, shunga lozim tutib qolish uchun muhabbat deyilar ekan. U ikkiga bo'linadi. Ixtiyorli, ixtiyorsiz. Ixtiyorsiz muhabbat insonda, hayvonda, hattoki jamoatda ham bo'lishi mumkin. Lekin ixtiyor bilan bo'ladigani faqat insonda bo'ladi. Boshqa bir mashoyixlarimiz xuddi shu muhabbat ma'nosini ta'rifida aytadilarki, muhabbat haddan oshgan rag'batdir. Qiziqibgina qolmaydi-da, balki uni haddidan, chegarasidan o'tib borib unga yopishib qoladi. Lozim tutadi, sobit turadi. U ikkiga bo'linadi. Birinchisi, har bir mu'min musulmon uchun lozim lobut bo'lgan, bu siz imoni but bo'lmaydigan muhabbat. U qandoq? U muhabbat Allohdan kelgan har bir narsani e'tiroz qilmasdan qabul qilish. Alloh bandasiga nimani ravo ko'rsa, boshiga tushdimi banda, Allohdan deydi, e'tiroz qilmaydi. Ana bu omma musulmonlarni o'ziga lozim tutib, qabul qilib, vojibi, farzi deb e'tiqod qilishi lozim bo'lgan muhabbat. Men Allohning mahbubman, ya'ni Allohga muhabbatim bor. Alloh menga mana shuni berdi. Agar bu meni o'zimga musibat bo'lsa ham, lekin Alloh berganligi uchun e'tiroz qilmayman bunga. Chunki men sevgan zot berdi buni. Shuning uchun boshimga tushgan musibatga, o'zimga yetgan og'irlikka, mashaqqatga
Allohdan bo'lganligini e'tiqodini qilaman va e'tiroz qilmayman. Muhabbatni ikkinchi xili deydilar ulamolarimiz muqarrab bandalarni, ya'ni Allohga yaqin bo'lgan, qalbida juda katta Allohning muhabbati bo'lib, ko'pgina maqomlar joy bo'lgan bandani muhabbati. U nima bo'ladi? Unday muhabbatda Allohdan yetgan har bir narsani shavqu zavqu xursandchilik bilan kutib oladi. Boshiga bir musibat tushsa xursand bo'ladiki, Alloh meni shunga ravo ko'ribdi, maqsadi shunga sabr qilib bir ajr olishimni ko'zlayapti shekilli deb xursand bo'ladi. Quvonchga to'ladi. Ana bu muhabbatni boshqa bir turi ekan. Xo'p, mana shu ma'noda demak, muhabbat Allohni o'ziga bo'lishi va Allohdan o'zga hech narsaga muhabbat qo'ymaslik targ'ib qilinadi. Chunki Alloh subhanahu va taologa banda qalbini muhabbat bilan to'ldirsa, boshqa narsani muhabbatiga qalbida joy qolmasa, ana shu odam bu dunyodagi va oxiratdagi eng baxtiyor odam bo'ladi. Juda ham buyuk bir inson bo'ladi. Muhabbat bu hamma xalqlar ichida buyuk bir so'z hisoblanadi. Hamma xalqlar har xil tushunadi. Lekin islomdagi muhabbat juda ham o'ziga xosdir. Bu yil shu Ramazondan 3-4 kun oldin Yordan ya Hoshimiylar qirolligida Olil Bayt muassasasi akademiyasida, ya'ni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ahli baytlarini nomidagi akademiyada Al-Hubbu fil Qur'anil Karim degan katta umumjahon anjumani bo'lib o'tdi. Qur'oni Karimdagi muhabbat. Ana o'sha yerda muhabbatni barkamol ravishda islomiy nuqtai nazardan muolaja qilindi. Allohning bandaga muhabbati, bandaning Allohga muhabbati. Bandani payg'ambarga muhabbati, o'ziga o'xshagan bandalarga muhabbati, hayvonot olamiga muhabbati, jamoat olamiga muhabbati va boshqa hamma yo'llar ajoyib tarzda ko'zga ko'ringan ulamolar tomonidan tahlil qilindi, ma'ruzalar qilindi. Maqsad boshqa dinlarda musulmonlarda muhabbat degan gap yo'q. Ularning dini quruq safsatadan iborat degan ma'nodagi fikrlar tarqalgan ekan. Ana shularga raddiya jihatida yo'q, islom muhabbat dini. Qur'on muhabbat kitobi. Rasul akram alayhisolatu vasallam muhabbat payg'ambari. Buni ko'ringlar, mana oyatlar, mana hadislar, mana kitoblar degan ma'nodagi demak yig'ilish edi. Ana shu ma'noda demak Allohning muhabbati bandada bo'lishi ma'nosini biz hozir o'rganyapmiz shu masalani. Xo'p, mana shu Allohning demak muhabbati bandada barkamol bo'lishi matlub narsa. Busiz insondagi yaxshi maqomlar mutlaqo o'rin o'tmaydigan holga aylanib qoladi. Boshqa yaxshi maqomlar, misol uchun ibodat maqomi, ixlos maqomi, sabr maqomi va boshqa maqomlar Allohga muhabbat maqomiga muqaddima hisoblanadi. Undan keyin keladigan shavq maqomi, zavq maqomi yoki rizo maqomi kabi maqomlar Allohga bo'lgan muhabbat maqomining samaralari hisoblanadi. Demak, Allohga bo'lgan muhabbat mu'min musulmon insonning ruhiy tarbiyasining o'qi hisoblanadi, asosi hisoblanadi. Mana shuning uchun bu narsaga ulamolarimiz juda katta e'tibor beradilar. Qur'oni Karimda Allohning bandaga, bandaning Allohga bo'lgan muhabbati ko'pgina oyatlarda zikr qilingan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين آمنوا أشد حبا لله إيمان كيلتيرغان مؤمن адамлар
Allohga muhabbati ashaddiy bo'lgan shaxslardir. Ya'ni Allohni eng yaxshi ko'radigan, Allohga muhabbati eng yuksak darajada bo'lgan inson zoti bular mu'min bandalardir. Muhammad ummatiga mansub kishilardir. Ana iymon Allohga bo'lgan muhabbatni taqozo qiladi. Mu'minlik Allohga muhabbat qo'yishni talab qiladi. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki: "In kuntum tuhibbuna Alloh fattabi'uni yuhibbukumulloh." Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning nomlaridan aytilgan gap. Agar sizlarning Allohga muhabbatingiz bo'lsa, menga ergashing. Alloh sizlarga muhabbat qiladi va yag'fir lakum zunubakum va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Ana Allohga muhabbati bor inson Alloh menga ham muhabbat qilsin degan niyati bo'lsa, Muhammad alayhisolatu vassalomga ergashishi maktub ekan. Bu degani islom diniga to'liq amal qilishi kerak degani. Ana o'sha Rasuli akram alayhisolatu vassalomga ergashgan bandaga Alloh muhabbat qo'yar ekan va gunohlarini mag'firat qilar ekan. Demak, bu yerda Allohga bo'lgan muhabbat faqat otifiy, insonni otifasiga, qalbiga bog'lanib qolgan o'zi bilan Allohning orasidagi qandaydir muhabbat rishtalari emas, balki amalni ham taqozo qilar ekan. Rasuli akram alayhisolatu vassalomga ergashish u zot keltirgan dinga amal qilish, u zotning sunnatlarini hayotga tatbiq qilish bilan yuzaga chiqadi. Ana shundagina o'sha bandaga Alloh taolo muhabbat qo'yadi va uning gunohlarini mag'firat qiladi. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu man yartad minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbunahum va yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minin أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك وإلى آخره." Hop, Alloh subhanahu va taolo bu yerda aytibdiki: "Ey mu'minlar, sizlardan kim dinidan qaytib murtad bo'lsa, mu'min ekan, dinni xohlamay murtad bo'laman deyapti. Islomdan chiqaman deyapti. Islomni tark qilaman deyapti. Alloh aytadi, qilaversin. Agar hamma bo'lib kelsa ham, Alloh o'zi boshqa bir qavmni olib keladi. U qavm shunday bo'ladiki, Allohga muhabbat qilgan bo'ladi. Va Alloh ham ularga muhabbat qiladi. Ana ular mu'minlarga o'zini past tutadigan, kofirlarga yuqori tutadigan, Allohning yo'lida jihad qiladigan va bu yo'lda malomatchining malomatidan qo'rqmaydigan bo'ladi. Ana shu Alloh subhanahu va taoloning buyuk fazlidir. Kimga xohlasa o'zi beradi. Alloh vasi' va alimdir. Mana. Demak, mu'minning muhabbati shiddatli bo'ladi. Mu'mindan muhabbatni, Allohning muhabbatini ko'zlasa, dinga amal qilish talab qilinadi. Endi dindan qaytaman desa ham hech gap yo'q. Alloh o'zi muhabbat qilgan bandalarini olib keladi, ularga muhabbat qiladi, ularga izzat beradi, ularga sharaf beradi, ularni, demak, baxtiyor qiladi, saodatman qiladi. Bunga o'xshash oyat karimalar Qur'oni Karimda nihoyatda ko'p. Allohning muhabbati, bandaning Allohga bo'lgan muhabbati sof muhabbat bo'lish. Hamma narsani o'rnida qalbidan joy bo'lish. Ana o'sha yerda Allohning qalbidan boshqa narsaga joy qolmaslik talab qilinadi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadisi shariflarida ham mana shu Allohning muhabbati mavzusi alohida o'z o'rnini topgan. Hadislardan birida aytiladiki: "Sa'ala
raclun ennebiyye sallallahu aleyhi ve sellem metessa'a. Ya Resulallah. Bir adam gelip Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den soradı. Ey Allah'ın Resulü, kıyamet kaçan? Saval. Peygamber aleyhissalatu vesselam ayettiler ki, ma a'dette leha. Sen ozu kıyametke nime tayarlap koydun dediler. Saval. Savalga saval. Halika adam ayetti ki, ma a'dette leha kethira salatin ve la siyamin ve la sadaka. Velakin uhibbu Allah ve uhibbu Resulahu. Men kıyamet için ko'p namaz, ko'p roza, ko'p sadaka ham tayyorlay olmadım. Lekin men Allohga muhabbat qo'ydim. Allohning rasuliga muhabbatim bor. Dedi haligi odam. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam haligi odamga qarab aytdilarki, "Anta ma'a man ahbabta." Sen o'zingni muhabbat qo'yganlar bilan birga bo'lasan. Shunda o'tirganlar ham qiziqishib qoldi-da, biz hammi ey Allohning rasuli deb so'rashdi boshqalar. Shunda rasulda na'am dedilar, ha sizlar ham dedi. Yana sizlar ham Allohga, Allohning rasuliga muhabbat qo'ysanglar shunaqa bo'lasizlar. Dedi, fa farihna za yawma idin farahan shadidan dedilar sahobalar. O'sha kuni biz uchun katta quvonchli bir kun bo'ldi. Chunki Allohning muhabbati tufayli Alloh bilan qiyomatda va Allohning rasuli bilan birga bo'lish va'dasini oldi. Ana mana shundoq, demak buyuk bir baxt, saodat ekan. Allohga haqiqiy muhabbat ila muhabbat qilgan bandaga o'sha mahbubi bo'lmiş Alloh bilan, mahbubi bo'lmiş Rasuli akram alayhisolatu vasallam bilan birga bo'lish baxtini mukofot qilib berilar ekan. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Salasun man kunna fihi zaqa halawatal imani." Uch narsa bor. O'sha uch narsa kimda bo'lsa, iymonning halovatini tatiydi. Halovat so'zi halvodan olingan, halvosini, ya'ni shirinligini, mazasini tatiydi. Deb turib aytdilarki, an yakunallohu va rasuluhu ahabbu ilayhi mimman sivahuma. Birinchisi, Alloh va Allohning rasuli o'sha banda uchun ikkovlaridan boshqa barcha narsalardan mahbub bo'lmog'i. Boshqa hech narsaga muhabbat yo'q, qolmadi. Dunyoning matohiga, unisiga, bunisiga, hech narsaga. Hammasiga qolmadi. Faqat Allohni muhabbati turibdi, Rasuli akramni muhabbati turibdi. Mana shu odam iymon halovatini tatiydi. Va an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillahi. Va boshqa bir birodariga muhabbat qo'yadi, o'ziga o'xshagan bir bandaga. Uning muhabbatining asosiy boisi Alloh uchun bo'ladi. Alloh uchun muhabbat qo'yib birovni do'st tutsa, ana shu odam ham iymon halovatini tatiydi. Va an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqzafa fin nari. Va kufrga qaytishni xuddi o'tga tashlanishdek yomon ko'rgan odam ham iymon halovatini tatiydi. Sahobalardan birlari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga murojaat qilib aytdi. Ya Rasululloh, dullani ala amalin idza amiltuhu ahabbani Allohu va ahabbani nasu. Ya Allohning rasuli, meni bir ishga dalolat qiling. Shu ishni qilsam menga Alloh ham muhabbat qilsin, odamlar ham muhabbat qilsin. O'zi bitta ish bo'lsin. Rasululloh aytdilarki, izhad fid dunya yuhibbakalloh. Va izhad fima fi yadin nasi yuhibbukan nasu dedilar.
unaqa bo'lsa sen dunyoga zohidlik qil. Dunyodan yuz o'girgin, Alloh senga muhabbat qiladi. Odamlarning qo'lidagi narsadan yuz o'girgin, odamlar senga muhabbat qiladi dedilar. Allohning muhabbati har bir mu'min musulmon bandaga o'ta zarur narsa bo'lganligidan Rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlarining ko'p duolarida shu muhabbatni so'rardilar. Allohumma as'aluka hubbaka va hubba man yuhibbuka va hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Allohum, men sendan muhabbatingni so'rayman. Va senga muhabbat qilganlarning muhabbatini so'rayman. Va sening muhabbatingga yaqinlashtiradigan amalning muhabbatini so'rayman. Hamma taraf muhabbat. Allohning o'ziga muhabbat. Allohga muhabbati bor bandalarga muhabbat. Allohning muhabbatiga sabab bo'ladigan amallarga muhabbat. Doimiy duo, iltijo, Allohdan so'rash, mana shu narsani ne'mat qilib bandasiga berishini tilash. Biz hammamiz mana shu narsalardan o'rnak olishimiz kerak. Duolarimizda mana shunga o'xshagan duolarni qilib turishimiz kerak. Rasulullohning ko'p duolarida mana shu Allohning muhabbatini so'rash bor. Chunki Allohning muhabbati ikki dunyoning saodati, saodati bo'lganda ham bosh saodat. Iso alayhissalom yo'l yurib ketayotgan ekanlar, buni bizni mashoyixlarimiz aytadi, u boshqalardan olingan gap emas. O'zimizni tasavvuf mashoyixlarini rivoyatlari. Iso alayhissalom yo'l yurib ketayotgan ekanlar, yo'l yuribdilar, yo'l yursa ham mo'l yurib bir qavmni oldidan o'tibdilar. Haligi qavm ibodatda. Uzoq vaqt ixlos bilan juda qattiq ibodat qilganlari yuz ko'zlaridan, yurish turishlaridan ham ko'rinib turibdi. Ularni huzuriga borib so'radilar. Sizlar kimsizlar? Bizlar, dedilar ular, bir qavmimizki Alloh bizni do'zaxi ila qo'rqitdi. Ana shundan keyin biz do'zaxdan qo'rqdik. Va Allohdan do'zaxdan saqlashini so'rab ibodatga o'zimizni urdik, deyishdi. Undoq bo'lsa sizlarga xabar shuki, xotirjam bo'linglar, Alloh sizlarni do'zaxdan qutqardi, dedilar. Yana yo'l yurib ketdilar. Yo'l yurib yurib yana bir qavmni oldidan o'tdilar. U qavmda haligidan ham ko'ra ibodatni alomatlari kuchli sezilib turibdi. Huzurlariga borib, "Ey qavm, sizlar kimsizlar?" dedilar. Ular aytdilarki, "Biz bir qavmmiz. Alloh taolo bizni jannatiga qiziqtirdi. Biz jannatiga juda ham qiziqdik. Va shu umid bilan Alloh bizni jannatga kirgizsin deb o'zimizni ibodatga urdik. Va shu holda davom etmoqdamiz," dedilar. Iso alayhissalom, "Sizlarga bashorat, Alloh sizga jannatni beradigan bo'ldi," dedilar-da yana yurib ketdilar. Uchinchi bir qavmni huzuriga yetganda ularni ko'rdilar-da hollarini, "Siz kimsizlar?" deb so'radi. Ular aytdiki, "Biz Allohga muhabbat qilguvchilarmiz. Biz Allohga uni do'zaxidan qo'rqganimiz uchun ibodat qilganimiz yo'q. Biz Allohga uni jannatidan umid qilganimiz uchun ibodat qilganimiz yo'q. Biz Allohga o'ziga muhabbat qilganimiz uchun ibodat qilyapmiz," dedilar. "Men ham sizlar bilan men shu yerda qolaman," deb dedilar. Iso alayhissalom o'sha yerda qoldi. Qaraylar, Allohning muhabbati, faqat Allohning muhabbatini o'zi uchun Allohga ibodat qilishni sharafi qancha, buyukligi qancha. Allohga bo'lgan ibodat
Allohga bo'lgan muhabbat hammasi inson uchun koni foyda narsalar. Ulamolarimiz, mashoyixlarimiz aytadilarki, Allohning muhabbatini jalb qiluvchi sabablar ham bor. Banda Allohning muhabbatini jalb qilish uchun bir ishlarni qilish kerak. Shulardan biri Qur'oni Karimni tadabbur bilan yaxshilab, chiroyli qilib tilovatini ko'paytirish kerak. Mana shu amal Allohning muhabbatiga muhabbatini jalb qilish uchun xizmat qiladigan omillardan bittasi hisoblanadi. Yana banda farz ibodatlarini tugal qilib bo'lgandan keyin o'zini nafil ibodatlariga ham urishi kerak. Chunki Alloh subhanahu va taolo o'zi hadisi qudusida aytadi: Ma yataqarrabu bi abdi kama yataqarrabu bimattarastuhu alayhi. Bandam manga unga farz qilgan narsalarimga amal qilish ila yaqinlashgani kabi boshqacha yaqinlasha olmaydi. Ya'ni Alloh taologa yaqinlashishni eng oson yo'li Alloh farz qilgan amallarni qilish kerak. وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه. Endi o'sha farzni tugal qilib qo'ydimi? Qurbat hosil qildimi? Endi nafil ibodatlarni qilsa deydi, menga yaqin kelib qoladi-da. Shu bir maqomga yetganda men uni muhabbat qilaman. Iza ahbabtuhu kuntu deb turib yo'g'iga aytadi. Agar men unga muhabbat qilsam, u bandani men ushlaydigan qo'li, yuradigan oyog'i, ko'radigan ko'zi bo'lib qolaman. Ana qandek buyuk bir maqom. Allohning muhabbatini jalb qilish uchun, qozonish uchun banda yana vaqti nuzulur robb deyiladi. Alloh taoloni osmon, dunyo osmoniga tushadigan payti, ya'niki kechani 3dan 1 qolganda ibodat qilish kerak. Tahajjud namozlarini o'qish kerak. Ana shunda Alloh o'shindoq ishni qilgan bandalarga o'zining muhabbatini va'da qilgan, gunohlarini mag'firat qilishni va'da qilgan, yana juda ko'plab narsalarni va'da qilgan. Allohning muhabbatini qozonish uchun yana Allohning mahbub bandalari, olimlar, zohidlar, obidlarni suhbatini topish kerak. Ularning suhbati doimo Allohning muhabbatidan bo'ladi, Allohning roziligini topishdan bo'ladi, Allohning ibodatidan bo'ladi, Allohning dinini ta'limotlaridan bo'ladi. Allohning muhabbati insonga ikki dunyoning baxtini, saodatini beradi. Odamlarni ham muhabbatini beradi. Bu dunyodagi eng buyuk maqomga ko'taradi. Mashoyixlarimiz aytadiki, Allohning muhabbati tilda quruq aytiladigan da'vo emas, balki amaldir, insonning holidir deydilar. Shuning uchun Allohga muhabbat qilishni og'zi bilan gapirish bilan erishib bo'lmaydigan narsa. Bir odam tinmasdan Allohga muhabbat qilaman deb da'vo qilib, baqirib chaqiraversa-yu, qilayotgan ishi Allohning buyrug'iga teskari bo'lsa, haligi gapi quruq da'vo bo'ladi, yolg'on bo'ladi. Shuning uchun ulamolarimiz, mashoyixlarimiz Allohning muhabbatiga sazovor zot bo'lgan bandani alomatlarini ham aytishgan. Shu alomatlardan bosh alomati Allohning muhabbatini yashirish deyilgan. Ya'ni Allohning muhabbatiga sazovor bo'lganligini banda yashirib yursa, o'sha odam haqiqatdan muhabbatga sazovor odam ekan. Allohning zikrini ko'p qilsa, tili bilan, dili bilan, javorihi bilan doimiy ravishda Allohni zikrida bo'lsa, u odam Allohning muhabbatiga sazovor bo'lishni alomatlaridan birini o'zida mujassam qilgan bo'ladi. Allohning kalomini ko'p o'qisa, ibodatda qoyim va doim bo'lsa, ma'siyatdan qochsa,
Allohning qazoyi qadarini xursandchilik bilan qabul qilib olsa va shunga o'xshagan bir qancha alomatlar borkim, ana shu alomatlarning hammasi demak bu yoqda turganlarni mulohaza qilib, shu odam Allohning muhabbatiga sazovor odam bo'lsa kerak degan mulohazasiga olib boradigan ishlar bo'ladi. Albatta, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lgan bandalar doimiy ravishda bu dunyoda ham, oxiratda ham buyuk baxt saodat sohiblari bo'ladilar. Allohning muhabbatini qozongan odam bolasining ulug'i Rasul akram alayhisolatu vasallam. Ana u zoti va barakotini madrasalarida ta'lim olgan sahobalar bu borada hammaga o'rnak bo'lganlar. Allohning muhabbati uchun harakat qilish, Allohning muhabbatiga sazovor bo'lish, uni zavqini tatish aynan mana shu baxtiyor avlodda yuzaga chiqqan. Ularni qay birini olsangiz misol bo'lishi mumkin. Lekin bitta misol olamiz. Rasul akram alayhissalotu vassalom Xaybarga chiqdilar. Xaybarga yurish qildilar. Islom tarixidagi eng nozik, nihoyatda diqqatlik, nihoyatda xavf xatarga o'ralgan bir payt edi. Xaybarga yaqin yetib borib joylashdilar. Ertaga dushman bilan ro'baro bo'lish bor. Rasul akram alayhissalotu vasallamning odatlari eng ishongan shaxsga bayroqni beradilar. Kechqurun aytdilarki, men bayroqni ertaga Allohga muhabbat qilgan va Allohning rasuliga muhabbat qilgan, Alloh unga muhabbat qilgan, Allohning rasuli unga muhabbat qilgan shaxsga beraman dedilar. Kechasi bilan sahobalar g'ujur-g'ujur qilib kimga berar ekanlar, kimga berar ekanlar degan taxminlarni qilishdi. Hazrati Umarga o'xshaganlar o'zlari e'tirof qilardi, menga bersaydilar deb turibmiz deydilar. Hamma ertalab bo'lishini, yig'im bo'lishini, bayroqni Rasul akram alayhisolatu vasallamga, vasallam kimga tutkazishini fikri bilan yashayapti. Boshqa hayol yo'q. Ertalab bo'ldi. Aytilgan vaqt keldi. Musulmonlar yig'ilishdi. Bayroqni Rasul akram alayhisolatu vasallam qo'llariga ottirib, Ali qani, Alini chaqiringlar dedilar. Hazrati Ali ko'zlari og'rib shaharda qolgan edilar. Lekin odamlar jo'nab ketganini eshitishi bilan ko'z og'rig'i yo'lni ko'ra olmasligiga qaramasdan o'rnidan turib jo'nagan edilar, kechikroq yetib kelgan edilar. Alini chaqir bo'lib, Alini chaqirishib keldi. Rasul akram alayhisolatu vasallam Hazrati Ali'ni ko'zlariga dam solib tupurgilardan surtuvdilar, darhol ko'z tuzaldi. Mo'jiza. Keyin bayroqni Hazrati Ali'ga tutkazdilar. Shunda Hazrati Ali so'radilarki, Allohning rasuli, men nima qilay dedilar. Shunda sen ularni yaxshilikka chaqir. Allohning yo'liga da'vat qil. Sani sababingdan Alloh taolo bitta odamni to'g'ri yo'lga boshlab hidoyatga solib qo'yishi dunyodagi barcha ne'matlardan ustun turadi dedilar. Xo'p dedilar. Shu ishni qildi, lekin ular ko'nishmadi. Qalani ichiga kirib, qatti darvozalarni bekitishib olgan musulmonlarni kirgizishmaydi. Ularni hammasi faqat bayroqdor Aliga qarshi o'q otishadi. Shuni bir yoqli qilsak, biz najot topamiz degan niyatlari bor. Oxiri Hazrati Ali'ni qo'ldagi qalqonlari ham uchib ketib, hech narsasi qoldilar. O'q yomg'iri ichida. Shunda Allohu akbar deb borib turib, qo'rg'onni darvozasini ushab turib, bir Allohu akbar deganini bilamiz, keyin qarovda darvozani ko'tarib yuribdi Ali deydilar. O'sha darvozadan kirib musulmonlar nusrat topdi. Hazrati Ali darvozani qo'ygandan keyin 40 kishi kelib ko'tara olmadi deydi. Ya'ni Allohning muhabbati, Rasul akram alayhisolatu vasallamning muhabbati va shu muhabbatga sazovor bo'lishlik ma'nosi. Eng muhimi ana shunday paytda hidoyatga boshlash chaqirig'i. Urush emas, janjal emas, boshqa narsa emas. Bitta odam hidoyatga yurib qolsa, dunyodagi barcha ne'matlardan o'sha afzal bo'lishini Rasul akram alayhissalotu vassalomdan Hazrati Aliga
aytilishlari. Mana shundoq, demak, buyuk muhabbat doim buyuk ishlarga, ezguliklarga, yaxshiliklarga chorlaydi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining muhabbati bilan zinatlanishimiz baxtiga muyassar qilsin. Qalblarimizda o'zining muhabbatidan boshqa narsaga zarracha joy qoldirmasin va o'sha o'zining muhabbatini qozongan bandalariga va'da qilgan mukofotlarini barchasidan bahramand bo'lishimizni o'zi sazovor qilgan bo'lsin. Xavf so'zi arabcha so'z bo'lib, bizning ona tilimizga o'girganimizda qo'rqish, cho'chish ma'nolarini anglatadi. Qo'rqish, cho'chish ma'nolarini lug'atda anglatishi bilan birga ruhiy tarbiya ustozlarimiz qalbni tiklash, unda kerakli maqomlarni joylashtirish bo'yicha mashhur bo'lgan ta'limotlarni taqdim qilgan ustozlarimiz xavf maqomini bir-birini to'ldiruvchi bir nechta ta'riflar ila bayon qilganlar.